Chilonzorning markaziy joylaridan biri, birinchi kvartalga kelganmiz. O'zingiz ko'rishingiz mumkin, katta ko'chadan kirib kelganimizda metro Novza bitta stanovga chiqadi. Ko'pchilik bilgan o'sha mashhur Bunyodkor stadioni va G'ofurg'ulom parklariga ham yaqin. Торговый sentrga bemalol piyoda kelsangiz bo'ladi. Uyimizni ko'rishingiz mumkin. 5 qavatli domning 4-qavatida joylashgan 3 xona. Uyimizni obzorini video davomida ko'rishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsa $75,000, yana ozroq kelishadigan joyi bor. Faqat naqd to'lov asosida xarid qilishingiz mumkin. Kreditga to'g'ri kelmas ekan. Pastda uy egalari raqami va uyning lokatsiyasini tashlab qo'yaman. Bemalol telefon qilib barak qilishingiz mumkin.